Barchangizga assalomu alaykum. Yana qimmatli vaqtingizni Kamina Jahongir oladi. Audioblogimiz faoliyatiga 1 yildan oshgan bo'lsa-da, shu qisqa vaqt mobaynida Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali mingdan ziyod hikoyalar bizga yetib keldi. Albatta, yangicha hikoyalarni ijro etishdan biz mamnun bo'lamiz va mualliflik huquqini ham hurmat qilishimizni oldindan ma'lum qilgan edik. Ammo shu paytgacha biron bir insonning hikoyasini ijro etish istagi menda paydo bo'lmadi. Sababi barchada voqelik, motiv bir xil. Ya'ni, masalan, mistik janrdagi hikoyalar jo'natgan insonlarimiz hikoyasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, bir guruh yigitlar qayergadir borishadi. O'sha yerda muqaddam kimdir vafot etgan bo'ladi, kimdir ruhini ko'rishadi, urdi qochdi. Xullas, biroz yangilik yo'qdek. Ishqiy munosabatdagi hikoyalarda ham xuddi shu holat. Yigit va qiz bir-birini sevadi, ammo o'rtaga kimdir g'ov bo'lishi kerak. Yigit yoki qizdan biri o'lishi kerak, ikkinchisi esa siqilib yurishi kerak. Men ochig'ini aytsam, bu yerda ham biron bir yangilikni ko'rmadim. Shu sababli hikoyalarning barchasini o'zim yozishimga to'g'ri keladi. Ularga qo'shimcha ma'lumot, argumentlar qidirishga albatta vaqt ketadi. Montaj ishlari ham ozmuncha vaqtni oladi. Lekin shunga qaramasdan hikoyalarda xato va kamchiliklar juda ham ko'p. Albatta, buning uchun barchangizdan uzr so'rayman. Buning aksariyat sabablarini ham aytib o'tmoqchiman. Birinchisi, hikoya oddiygina bir diktofonda yoziladi. Ikkinchisi, montaj vaqtida biroz texnik nosozliklar va e'tiborsizlik natijasida ro'y beradigan xatoliklar. Uchinchisi, aynan jargon, ya'ni shevada ro'y beradigan xato va kamchiliklar. Imkon qadar adabiy tilda gapirishga urinishimga qaramasdan, baribir shevaga biroz tortib ketadi. Buning uchun albatta hammangizdan uzr so'rayman. Telegram ijtimoiy tarmog'idagi botga kelayotgan xabarlarning deyarli 70-80% bir xil mazmunda, qachon dahshatli hikoya chiqadi. Aynan ushbu savollarni nisbatan kamaytirish uchun ham bu galgi audio hikoyani dahshatli janrda e'tiboringizga havola qilishni ma'qul ko'rdik va bu galgi audio hikoyamizni Telegram ijtimoiy tarmog'ida Hayrat.uz kanali bilan birgalikda tayyorladik desam ham bo'ladi. Va shuni alohida aytib o'tishim lozimki, har qanday soha vakillari bilan hamkorlik qilishdan mamnunman. Ayniqsa juda ham xohlar edim rejissyorlarimiz bilan hamkorlik qilishni, chunki ssenariy tayyor, voqelik ketma-ketligi ham bir-biriga puxta ulangan deb o'ylayman. Faqatgina uni kino holatiga keltirish kerak xolos. Har holda bizda ham juda ham bir o'zgacha talqindagi kinolar ishlab chiqarilishi tarafdoriman. Xullas, gapirsam gap ko'p, lekin hikoyani boshlash kerak. Xullas, yo'q. Ming bor uzr. Hurmatli tinglovchilar, eshikni qulflab oling, chiroqlarni o'chiring, o'rningizga yaxshilab joylashib oling va quloqchin, ya'ni naushniklarni taqib oling. Ana endi boshladik. Yoshim 25 ta. Toshkent shahrida istiqomat qilaman. Bu yil institutni tamomladim. 4 yil vaqt mobaynida kontraktim borasida ota-onam juda ham qiynalishdi. Ana endi o'z aravamni o'zim tortishim lozim. Toshkent shahridan o'zimga alohida uy qidira boshladim, lekin narx-navo juda ham baland bo'lgani bois, Toshkentga yaqin joylardan uy qidirishni ma'qul ko'rdim. Va eng yaqin joylardan biri bu Chirchiq shahri bo'ldi. Avvallari bu shahardagi g'ayrioddiy holatlar haqida juda ko'p eshitar edim, ammo kelib ko'rgandan so'ng biroz voqelik ko'z oldimda boshqacha gavdalandi. Chirchiq shahrida kimyogarlar qishloqchasi deb nomlangan bir hudud bor. Ko'cha tilida himposyolok deyiladi. Aynan ushbu hududning yonida Rosha nomli katta bir o'rmonzor bor. Men o'rmonzor nomi nima anglashini bilmayman, shunchaki xalq tilida Rosha. Lekin ushbu o'rmonzor bilan bog'liq juda ko'plab ishlar sodir bo'lar ekan, xalq esa bunga ahamiyat ham bermaydi. Hali qarasangiz, kimdir o'zini osib qo'ygan, hali qarasangiz, kimdir o'z joniga qasd qilgan, hali qarasangiz, kimnidir murdasi topilgan, hali qarasangiz, xullas turli bir xil jinoyatlar sodir bo'ladigan o'rmonzor. Ushbu yomon xabarlar shunaqangi ko'pki, falon bir insonni roshada o'ldirib ketishibdi deysa, ayrim insonlar hayron ham bo'lishmaydi. Bu o'rmonning vahimasi esa butun shaharni qo'rqitib qo'ygan desam ham bo'ladi. Daraxtlarning ko'pligidan hattoki kunduzi ham ayrim bir qismlarda qorong'ulik o'z aksini topgan. Tunda esa gapirishning hojati ham bo'lmasa kerak.
Shahar aholisi aynan o'rmonzorning chekka bir joyidan o'zlariga doimiy o'tish yo'li qilishgan, undan ortiq yo'lakchada ular qadam bosmaydilar. Holat shunday ekan, demak o'ziga yarasha bir turli xil afsonalari ham bor. Arvohlar borasida, turli xil maxluqlar, xullas mayli. Men bunday safsatalarga umuman ishonmayman. Nima uchun aynan ushbu o'rmonzor haqida gapirganimni esa hozir bilib olasiz. Aynan ushbu o'rmonzorning qarshisida ochiq bir maydonda namunali uylar qurilmoqda. Jahonning barcha standartlariga javob beradigan ushbu uylar menda mamnuniyat hissini uyg'otdi va men ushbu uylardagi kvartiralarning birini sotib olishga qaror qildim. Ko'p qavatli uylarni aylanib yurar ekanman, bu yerning aholisi bilan ancha iliq munosabatlarni o'rnatdim. Ko'p qavatli uylar kalitini berish bilan shug'ullanuvchi tashkilot bilan bog'langanimda ular o'zingizga ma'qul uyni tanlab ola bering deyishdi. Ular bilan birgalikda xonalarni aylanib yurar ekanman. Insonlar orasidagi tarqalgan gap-so'zlar biroz e'tiborimni qaratdi desam ham bo'ladi. Aynan 18-chi kvartirada insonlar istiqomat qilmas edi. Turli xil bir mishmishlar bo'lgani bois, yangi xonadon sohiblari ham aynan 18-chini emas, yuqori qavatdan bo'lsa-da uylarni olish tarafdori bo'lishdi. Men hayron bo'lib so'radim, nima uchun? Ma'lum bo'lishicha, 18-chi kvartiraning sobiq xo'jayini yerto'lada turli xil bir sabablarga ko'ra vafot etgan ekan va 18-chi kvartira ham yo'lakning eng oxirgi qismida, birinchi qavatda. Yo'lakning oxirrog'ida esa hali chiroqlari to'la-to'kis o'rnatilmagan kechqurun qorong'ulikni aks ettiradi. Shu jihatdan bo'lsa kerak, insonlarda biroz vahima uyg'ongan. Ular imkoni boricha 18-chi kvartiraga yaqinlashmaslikka harakat qilishadi xolos. Xonadon ichkarisiga kirganimizda men hech qanday bir shubhali holatni ko'rmadim. Barchasi o'z holidek, barchasi o'z joyida, boshqa bir kvartiralardan hech nimasi bilan farq qilmas edi. Egasi qanday bir holatga ko'ra vafot etganini so'rasam, shunchaki pastda yerto'laga tushganida qorong'ulikda qandaydir bir baxtsiz hodisa tufayli vafot etgan ekan. Ammo ba'zi irimchi qo'shnilar aynan 18-chi kvartirani la'natlangan deya turli xil bo'xtonlar, cho'pchaklarni, uydirmalarini o'ylab topib, qo'ni qo'shnilarini qo'rqitishga erishgan. Biroz kulgim qistadi-yu, lekin indamadim. Men aynan ushbu kvartirani sotib olaman dedim. Boshlang'ich to'lovni qildim, kalitni ham oldim. O'z uyimga ega bo'ldim. Ana endi o'zimga munosib bir ish topishim lozim edi. Aynan yaxshilab joylashib olganimdan so'ng yaqin qarindoshlarimni, ota-onamni chaqirib, ularga bir ziyofat bermoqchi edim xolos. Uyimning ilk kuni mebellarni menga yoqadigan qilib taxlash, ularning joylarini o'zgartirish bo'ldi. Qo'shnilarimiz tanishib olish bahonasida menga qarashib yuborishdi. Ular ham ora-orada hech qanday bir arvohlar yo'q ekan-ku, oddiygina kvartira ekan-ku deya hazilomuz kulib qo'yishardi. Men esa bularga umuman ahamiyat bermasdim. Ammo quyosh botib, tun qorong'usi olamga o'z ko'rpasini yoyganidan so'ng biroz vahima bosdi. Aynan podyezdda chiroq yonmagani bois qop-qorong'u edi. Xuddi dahshatli kinolardagiga o'xshaydi. Qo'shnilar uylariga tarqalayotgan choq aynan podyezdning qorong'uligi haqida biroz shikoyat qilishdi. Ertasini ular bilan kelishilgan holda o'zimiz mustaqil ravishda tungi yog'du lampochkalarini o'rnatadigan bo'ldik. Men albatta quruvchilarni ham, oddiy xalqni ham juda yaxshi tushunaman. Ular qurib bitar bitkizmas uyga ehtiyoji bo'lgan menday insonlar tezroq boshpanali bo'lishni xohlaydilar xolos. Menimcha uyning ta'miri to'la-to'kis tugallangach, mayda detallar, ro'y bergan mayda xato kamchiliklar ustida albatta ishlashadi. Men bunga ishonaman. Lekin ungacha mening xonadonimga eltuvchi yo'llar qorong'u bo'lishini istamadim xolos. Tun sokin va osudalashib borardi. Men charchoqdan uxlab qoldim. Ammo g'alati tushlar ko'rganim bois kechasi uyg'onib ketdim. Menimcha qo'ni-qo'shnilarning turli xil gap-so'zlari miyamning qaysidir bir hujayrasiga o'rnashib qolganmi bilmayman. Tushimga shu narsa kirdi deya uxladim. Ammo tunning qoq yarmida yana dahshatli tush ko'rib uyg'onib ketdim. Ikki bora bir xil tushni ko'rardim. Tushunda turli xil bir arvoh. Men bularga umuman ishonmayman. Shu tahlil tong otdi. Charchoqlarim tarqaganday bo'ldi. Endi chiqib ish qidirishim kerak dedim va shu tahlil kechgacha o'zimga munosib bir ish topa olmay uyga qaytdim. Ertasi kuni yana shu ahvol. 3-chi kuni o'zimga munosib bir ishni topdim. Qizig'i shundaki, ishxona ham uyimga yaqin joyda.
Men bundan albatta mamnun bo'ldim. Men oladigan ilk oyligimni nimaga sarflashimni ham kelishib oldim. Albatta, ziyofat uchun alohida ajratib qo'yaman va qolgan bir qismini uyni maishiy buyumlarga to'ldira boshlayman va ilk o'rinda uyga albatta Wi-Fi o'rnatishim lozim. Chunki ishdan charchab kelganimda oyoqni cho'zib, boshning tagiga yostiqni qo'yib, telefon qo'llashdan yaxshirog'i menga ko'rinmaydi, ochig'ini aytadigan bo'lsam. Menga televizor ham uncha qiziq emas. Televizorga ketadigan pulni men internetimga bir necha 10 yilligimga ham to'lay olaman va istagan tasvir yoki musiqa hamda kinoni telefonim orqali ko'rsam bo'ladi. Xullas, televizor olish va shunga o'xshash ikir-chikir narsalar menga jiddiydek tuyulmadi. Asosiysi, meni o'z uyim bor. Asosiysi, ishga ega bo'ldim va asosiysi, oyligimni ma'lum bir qismini xonadonim to'loviga o'tkazib, 10 yildan so'ng uyni to'laqonli egasi bo'lishim mumkin. Ungacha albatta uylanaman, farzandli bo'laman. Xullas, orzu havaslarning son sanog'i yo'q. Shu taxlid oradan bir haftacha o'tdi. Men bu shaharga deyarli ko'nikib ham qoldim. Odamlari bilan yaxshi chiqishaman, qo'shnilar bilan munosabatim yaxshi. Lekin shu xonadonim tomon eltadigan qorong'u podyezdni inobatga olmasa, qo'shnilarimning qo'rquvini inobatga olmasa, barchasi yaxshi. Va bu kamchilik ham tez orada bartaraf etildi. To'g'ri, ko'chib kelganimga 2 haftadan oshgan bo'lsa-da, tunlari dahshatli bir tushlar meni uyg'otadi. Ammo yaxshi gumon qilgan holatda, balkim yangi joyga ko'chib kelganim bois o'rganish qiyin bo'layapti deya men bunga parvo qilmadim. Bayinki kechasi uyg'onib ketib yana qayta uxlash men uchun muammo tug'dirmaydi. Chunki kun davomida ishda bo'laman, charchayman. Kechasi esa uyg'onib ketib shunchaki soatni qarayman xolos. Albatta ishga kechikib qolmaslik uchun. Ammo bora-bora men bu tushlarni ko'rmay ham qo'ydim. Muayyan bir muammoni yechimi o'z-o'zidan topildi desam ham bo'ladi. Toki ikkinchi muammo yuziga kelmaguncha. Ishdan keldim. Eshikni ochib uyga qadam bossam, oyog'im nam bo'ldi. Yerga qarasam, suv. Hayron bo'ldim. Kuxna tomonga borsam, sovuq suv tizimidagi turbalarning birida suv oqayotgan ekan. Yaxshiyamki, birinchi qavatda yashayman. Pastdagi qo'shnilar da'vo qilib chiqishmaydi. Biroz asablarim taranglashdi. Suvni o'chiray desam, o'chiradigan asosiy tugmasi ham yo'q, buragichlari ham yo'q. Hayron bo'ldim. Turba tomonga katta bir tog'orani qo'ydim va uy boshlig'i, ya'ni damkomdan so'rash uchun uning uyiga ko'tarildim. Turbamdan suv tomayapti, nima qilsam bo'ladi dedim. U esa pastda yer to'ladi. Har bir kvartiraning o'zini shaxsiy turbalarida suvni boshqarish, ya'ni o'chirib hamda yoqish buragichlari bor. O'sha yerdan to'g'irlab o'chirib qo'yasiz. Suvlarni siqib hammasini joylashtirganingizdan so'ng muammolarni bartaraf qilib, turbalarni kerakli qismlarini ta'mirlab, so'ng yana yer to'ladan yoqib qo'yasiz dedi. Ha, tushunarli. Yangi uy, yangi texnologiyami bu bilmadim, lekin aynan suvning boshqarilishi uydan bo'lmagani meni biroz asablarimni taranglashtirdi. Ochig'ini aytsam, insonni qotirdi. U yangi bo'lsa, yangi muammo kimga kerak? Axir oddiygina bir mashina sotib olgan inson ham sotib olishi bilanoq uni ustaxonaga olib borishni istamaydi-ku. Mayli, shu ham shunday bo'lishi kerak ekan dedim. Tog'oradagi suvni to'kib tashladim va yana tog'orani turba ostiga qo'yib, o'zim yerto'la tomonga tushdim. Yerto'la qop-qorong'i edi. Telefonim fonarini yoqdim. Devorlari biroz zax, haqiqiy yerto'la. Nafas olishingiz o'zingizga eshitiladi, vahimali joy. Hattoki qorong'ulikda ham nimanidir ko'rish mumkin, ammo bu zulmatda chiroqni yog'dusi tekkan joydan o'zga joyni ko'rishni iloji yo'q edi. Men yerto'la tomon yo'lakning oxirigacha yetib keldim. Devorga qaratsam, suvni o'chirish uchun bu tomonga yurasiz degan yozuv bor ekan. Men kulib qo'ydim. Ha, ustalar oldindan qayeri buzilishini bilgani bois shu yerga belgi qo'yib ketish kerak ekan-da dedim. O'zimni o'zim kuldirib, yo'lakni oxirigacha yetib bordim.
U yerda katta bir temir eshikni ko'rdim. Eshik zanglab ketgan edi. Eshik ustida esa bir lampa chiroqi yonib turardi. Xuddi dahshatli kinolardagi kabi bir o'chib bir yonardi. Men bu narsaga ahamiyat bermadim. Zax bu yerda nam, albatta elektr simlarida suv tomishi natijasida turli xil bir tushunmovchiliklar bo'lib chiqishi, qisqa tutashuvlar bo'lishi mumkin deya ahamiyat bermadim. Chiroq esa bir yonib bir o'chardi. Xuddi hozir-hozir o'chib meni zulmatda tashlab ketadigandek. Men bir amallab eshikni ochdim. Zanglagan eshikni ochilishi ham ovozlari biroz bir g'alati, insonni seskantirib yuboradi. Men xuddi o'zimni ikkinchi parallel olamga tushib qolgandek his qilardim. Dahshatli bir maskanga keldim. Mendan boshqa hech kim yo'q. Ana mana hozir qayerdandir menga bir vampirlar hamla qilib qoladi deya o'zimni o'zim qo'rqitar edim. Vaholanki bunday narsalarga ishonmasam ham aynan shunday bir maskanga, holatga, sharoitga tushib qolgan inson albatta o'zidan o'zi qandaydir bir fantaziyalarni improvizatsiya qila boshlaydi. Xullas, suv quvurini ham topdim. Chiroq yog'dusi yordamida. U tomonga yaqinlashganimda eshik qayta yopilib qoldi. Zanglagan temirning dang'illashi butun bir yerto'lagacha eshitildi desam ham bo'ladi. Quloqlarim ostida yangragan temir eshikning dang'illagan ovozi meni biroz cho'chitib yubordi. To'g'ri-da, qorong'i yerda ketyapsiz, ortingizda tashlangan har bir qadam sizni qo'rqitadi. Bu yerda shovqinda eshitilgan zanglagan eshikning temir ovozi xullas mayli. Men plastik turbalari yoniga yaqinlashdim va turbalarda yozilgan ketma-ket raqamlar ostida 18-chi raqamni topdim. Turbalarga o'rnatilgan suv boshqargichni buradim. Turbalarda shiddat bilan oqayotgan suvning ovozi birdan to'xtab qoldi. Men bildimki, suv to'xtadi. Demak, mening xonamda hozir suv to'xtagan. Hozir qaytib boraman va barchasini to'g'irlab yana qaytib kelishim kerak. Ha, deya ortimga o'girilgan edim, eshikning narigi tomonida kimdir eshik tomon yaqinlashib kelayotganini sezib qoldim. Aniqrog'i qadam tovushlarini eshitib qoldim. Biroz hayron bo'ldim. Aniqrog'i men qo'rqdim, lekin damkom bo'lsa kerak deb indamadim. U esa eshik oldiga kelib biroz to'xtadi. Xirillab nafas olishdan men uni inson emasligini tushunib yetdim. Men joyimda jim turardim. U esa eshikni bir zarb bilan urdi. Tepdimi yoki urdim men bilmayman, ammo yuragimgacha uning zarbi yetib keldi desam ham bo'ladi. Men qo'rqib ketdim. Naq yuragim qinidan chiqib keta yozdi. Uning dukkullab urishi esa meni battar qo'rqitardi. Men esa fonarni yon atrofga qo'yib, qayerda bekinishga joy borligini qidira boshladim. Menga nisbatan qanday bir xavf kelyapti yoki gallyutsinatsiya bo'lyapti, men aniq bilmayman, lekin yashab qolish instinkti meni bekinish kerakligini o'qtira boshlardi. Muayyan bir ishonchli joy topa olmaganimdan so'ng turbalar ortiga shunchaki turib oldim xolos. Fonarni esa o'chirdim. U esa eshikni zarb bilan urishda davom etardi. Birozdan so'ng eshik ham ochildi. Men jim turardim. Ammo u eshikdan darhol kirib kelgani yo'q. Avval eshikdan qo'lini tiqdi. Atrof qop-qorong'u, zulmat bo'lishiga qaramasdan men uning oltita barmoqlarini, uzun-uzun tirnoqlarini ko'ra oldim. Qanday qilib bilmayman, ammo bu juda ham dahshatli edi. U sekin eshik oralab kira boshladi. Na odam, na bir hayvonga o'xshaydi. To'rtta oyoqlari bor. Men bunday bir hayvonni dahshatli kinolarda ham ko'rmaganman. U bukchayib olgan, xuddi bir itga o'xshaydi-yu, ammo gavda jihatdan undan kattaroq. Boshi esa soch yo'q kal insonni eslatadi. Tishlari esa hatto qorong'uda ham yaltirab turibdi. Ikkita yonayotgan qizil ko'zlari esa insonni yuragini tilka pora qilib tashlaganday dahshat berardi. U ichkariga boshini tiqib biroz qarab turdi. Panjalari bilan ichkariga qadam tashlay boshladi. U ichkariga kirishga nimagadir shoshilmasdi. Men esa vahima oralab og'zimni qattiq yopib olganman, hattoki nafas olishimni ham u eshitmasin deya. Men haqiqatdan ham dahshat ostida qolgan edim. Lekin men ishonaman, bu 21 asr bunday bir hayvonlarni bo'lishi mumkin emas, bu shunchaki ko'zimga ko'rinayotgan bo'lishi kerak dedim.
toki u oltita barmog'i bilan temir eshikni qirmagunicha. Meni badanlarim jimirlay boshladi. Men bu narsaga tayyor emas edim. Uning ovozidan xirillab chiqayotgan ovoz esa meni yanada qo'rquvga solardi. Ammo nedir bo'ldiki, u ortiga sekin qaytib keta boshladi. Sekin qadam tashlayotgan edi. Ammo jin ursin, mening telefonim vibratsiyasi ishlab ketdi. O'zi odatda mening telefonim har doim ovozsiz rejimda bo'lardi, ammo vibratsiya ovozi butun yer to'laga eshitildi desam ham bo'ladi. U biroz to'xtab qoldi. Zarb bilan eshikni qayta urdi. Eshik otilib ketay dedi-yu, bilmadim, balkim og'irligi boismi shunchaki ochildi xolos. U ichkariga kirib, aynan turba tomonga men bekinib turgan joyga kelardi. Menda ikki xil variant: yo qochib ketaman yoki poylab turaman. Ikkala yo'lda ham men biron bir omonlikni ko'rmadim, ammo ich etimdan ishonch, yashab qolishga harakat bor edi. Men tavakkal bilan yugurib ketishni ma'qul ko'rdim. U meni ko'rib o'kirib yubordi va menga zarb bilan tashlandi va qo'li bilan bir zarba bergan edi. Uning zarbining kuchidan men devorga borib urildim, yerga yiqildim. Boshim juda ham qattiq og'rir edi. U esa yer to'lada nara tortardi. Boshimdan qattiq zarba yeganman. Undan tashqari qo'rquvdaman. Shok holatida bo'lganim uchun meni hech qaysi bir og'riqni sezmasdim. O'rnimdan darhol turdim va to'g'ri kelgan tomonga qarab yugura boshlardim. Telefonim fonarlari qaysi tomonni yoritayotgan bo'lsa, men o'sha tomonga qarab qochar edim. U mening ortimdan quvlashga urinar edi, ammo har gal yugurayotganda orqa panjasi oldi panjasiga tegib, tez yugurishga qo'ymasdi va nihoyat u mendan ancha orqada qolib ketdi. Men bir amallab yerto'ladan chiqishga erishdim. Yerto'lani og'zini yopib qo'ydim va ko'chaga chiqib, chuqur-chuqur nafas olardim. Ko'chada esa quyosh allaqachon botib bo'lgan edi, tungi chiroqlar shaharni yoritib turgan edi. Men ko'p qavatli uyimiz yonidagi o'tiradigan o'rindiqlarga o'tirdim, nafasimni rostlab oldim. Qiziq bir holat bo'ldiki, ko'chada hech kim yo'q edi. Tunning yarmi bo'ldimi deb soatimga qarasam, haqiqatdan ham 11 dan 53 daqiqa o'tgan. Men hozir nima ko'rdim, nima bo'ldi, aqlimga sig'maydi, ammo bu yerda bunday holat ro'y bermasligi kerak edi. Boshimda ming xil savol aylanar, bularga esa javob berishga meni ongim zaiflik qilar edi. Men hozir shunchaki undan qochib qutulganimga shukr qilayotgandim xolos. Biroz nafasimni rostlab olib, qo'rquvim tarqagach o'ylanib qoldim. Balkim haqiqatdan ham aynan 18-chi kvartirada shunday bir holat ro'y berar, balkim faqat mening ko'zimga ko'ringandir, balkim tushda turli xil bir narsalarni ko'raverganim bois o'ngimda shunday tuyulganmikan deya boshimni ushladim. Adashmasam, yer to'lada boshimni devorga qattiq urib olgan edim. Qon chiqqan bo'lishi kerak deya boshimni devor urilgan tomonga tutib qarasam, hech qanday bir og'riq ham, ishishni ham, yarani ham ko'rmadim. Demak, ko'zimga ko'ringan. Balkim haqiqatdan ham aynan ushbu kvartirada la'natlangan bo'lsa-chi degan savollar uyg'ondi. Ertasi kuniyoq biron bir insonni chaqirib, ushbu holat bilan tanishtiraman. Agar bunga nisbatan chora ko'radigan biron bir imom yoki domla bo'lsa, albatta huzuriga boraman. Balkim psixiatr oldiga ko'rinishim kerakdir dedim va shu taxlit o'z uyimga kirib keldim. O'z uyga kirib kelishim bilan yana bir holat meni yanada vahimaga soldi. Uy qup-quruq, hech qanday bir suv ham yoki xol bo'lgan gilamlardan asar ham yo'q edi. Men biroz hayron bo'ldim. Bunday bo'lmasligi kerak edi. Men asta-sekin kuxni tomonga qayrildim. Kuxni ham qup-quruq, suv quvurlarida hech qanday bir nosozlik ham yo'q edi. Men kuxniga kirganimdan so'ng birinchi qilgan ishim sovuq suvni ochish bo'ldi. Ne ajabki, suv oqayapti. Axir men uni yer to'lada o'chirib chiqqan edim-ku, dedim va shu taxlit tushunib yetdimki, menda haqiqatdan gallyutsinatsiya hodisasi ro'y beribdi. Biroz o'tirib o'ylay boshladim. Haqiqatdan ham shunday bir holat ro'y berdi. Chunki men ko'chada o'tirganimda tun yarmida uyga kelgan insonlarga salom bersam, ular salomimga ham alik olishmadi, yoki uyga chiqib kelayotganimda qarshimda uchragan qo'shni menga hech narsa degani ham yo'q. Demak, ular ham shunday ko'zimga ko'ringan ekan. Ha, biroz dam olishim kerak, biroz uxlashim kerak. Balkim hammasi o'tib ketar dedim. Balkim shu holatning barchasi sarobdir, mening ko'zimga ko'rinayotgandir deb o'yladim va aqldan ozdimmi yo'qmi deb tashqariga, podyezdga chiqdim va yon qo'shnimizning eshigini taqilladim.
Bir necha bora chaqirganimdan so'ng u uyqu aralash uydan chiqib keldi. "Ha nima bo'ldi ukam, bezovdasan, tinchlikmi?" dedi. Men esa nima deyishimni bilmasdan uni yuzini chimchilab ko'rar edim. U esa menga hayrat bilan boqardi. "Men suv bormi sizda, yo'qmi, shuni bilmoqchi edim. Nimagadir menda suv oqmayapti," dedim. U esa hayron bo'lib, "Suv o'chganini hech ko'rganmisan?" dedi. Men esa "Yo'q," dedim. "U bizda ham suv bor, balkim boshqatdan qarab ko'rarsan," dedi. Men arzirli bir bahona ham topolmaganim bois, "Ha, xo'p, rahmat," deya xijolat bo'lib o'z xonadonim tomon qayrildim. U esa hech narsani tushunmaganda uyga kirib ketdi. "Ha, demak, hammasi joyida, men aqldan ozmaganman, shunchaki ko'zimga ko'ringan ekan, xolos," dedim. Va shu taxlit uxladim. Juda ham charchaganim boismi, juda ham qo'rqib ketganim boismi, men hatto tush ko'rganimni ham eslay olmayman. Ammo juda ham miriqib uxladim. Ertalab tong saharda turdim, biroz uxlab qolaman, shosha-pisha ishga ravona bo'ldim. Yo'l yoqasiga turib olganimda tanish bir mashina bizning ko'p qavatli uylar mahallasiga kirib ketganini ko'rdim. Adashmasam, bu tog'amning mashinasi edi. Men tushunib yetdim, axir bugun uydagilarni, qarindoshlarni chaqirib qo'ygan edim, ularga ziyofat bermoqchi edim-ku. Qanday qilib buni yodimdan ko'tarilishi mumkin edi, deya yo'ldan qaytib o'tdim va o'z uyim tomonga qadam tashlardim. Meni biroz hayron qoldirgani, uy atrofi mashinalarga to'lgan edi. Uydan chiqayotgan ayollar boshlarida ro'mol bilan, podyezd oldidagi erkaklar esa belda belbog' va do'ppi bilan turishardi. Men biroz hayron bo'ldim. "Bu qanaqasi?" deya. Uy tomon yaqinlashar ekanman, katta bir yuk mashinasida tobut hamda bir qandaydir bir moslamalarni ko'rdim. "Kimdir vafot etdimi?" deya hayron bo'ldim. Meni yanada hayron qoldirgani, bu insonlar tanish, mening qonu qarindoshlarim edi. Men taajjubga tushdim. Bir notanish insonni oldiga borib past ovozda salom berdim. U esa salomimga alik ham olmadi. Shu payt mashinada xolam tushib keldilar. Men ularning yoniga yaqin keldim va salom berdim. "Nimalar bo'layapti?" dedim. Xolam menga bir qarab turdi-yu, arazlaganday podyezga kirib ketdi. Xullas, ming xil xayollar boshim uzra aylanar edi. Ishqilib barchasi yaxshi bo'lsa bo'ldi, deya sekin xonadonim tomon ko'tarildim. Podyezga kelar chog'im, katta bir tobutni erkaklar ko'tarib chiqishayotgan edi. Uydagi yig'isig'i ovozi haqida, uyda esa yig'isig'i ovozi bong urardi. Men tobutga yo'l berdim. Aniqrog'i, tobutdan oldin tashqariga chiqdim. Erkaklar tobutni ko'tarishdi va biroz pasaytirishdi. Ne ko'z bilan qarayki, men u yerda o'zimni ko'rdim. Mana buni haqiqiy shok desa bo'ladi. Men hayron bo'lib qoldim. Men turgan joyimda meni ko'z oldimda tobutga solib olib ketishayotgan edi. Men tushunib yetdim. Demak, men vafot etganman. Atrofdagi insonlar menga nisbatan hech qanday reaksiya bildirmaganini, nima uchun kecha tunda ko'chada o'tirganimda insonlar salomimga alik olmaganini, nima uchun insonlar meni sezmaganini. Ammo men qo'shni bilan gaplashgan edim-ku. Men hozir uning oldiga chiqaman, deya zinalardan qayta ko'tarildim. Eshik oldiga keldim. Nima qilarimni bilmayman. Eshikni taqillatay desam, qo'lim eshikdan o'tib ketyapti. Tushunarsiz holat. Men eshik oralab ichkariga kirdim. Ichkarida esa qo'shnimiz bir nechta erkak qo'shnilar bilan o'tirishar edi. Ularning suhbatiga quloq soldim. "Ha, 18-chi kvartira haqiqatan ham la'natlangan. Kim bu yerga kelsa albatta vafot etyapti. Yosh edi yigitcha, juda ham harakatchan, xushmuomala, quvnoq yigit edi." "Ha, nimasini aytasiz? G'alati o'lim, yer to'lada, qorong'uda o'z joniga qasd qilibdi." "Ha, nimasini aytasiz? Yosh bir jon xazon ketdi. Nima deb o'ylaysizlar, balkim 18-chi xonadonni butunlay yopib tashlarmiz, eshigini buzib o'rniga g'ishtirarmiz." "Men ham shu fikrdaman. Aynan shu bolaning vafoti sababli bolalarimiz ham u tomondan yurishga juda ham qo'rqib qolishdi. Hali qarasangiz, chirog'i o'chgan lampani almashtirsangiz, ertasi kuni ham o'chib qoladi. Bu yaxshilikka olib kelmaydi. Bolalarimizdan qo'rqib qoldik. Ishga ham bora olmay qoldik. Sal narsa bo'lsa bolalarimizni o'ylaydigan bo'lib qoldik. Buni oldini olish kerak." "Ha. Bu xonadonning 3-sohibimidi?"
Albatta shunaqa. Ha, mayli, tinchlik bo'lsin-da. Men esa ko'zimda yosh bilan ularning suhbatiga guvoh bo'lib turardim. Nima uchun aynan menda shunday bo'lganiga men tushunmadim. Axir biron bir insonga yomonlik qilmagan bo'lsam, biron bir holatning guvohi bo'lmagan bo'lsam yoki kimgadir nisbatan agressiya qilmagan bo'lsam, qanday qilib menda shunday bo'ldi deya men asta-sekin yer to'la tomon tushdim. Qop-qorong'i yer to'lada aytarli hech bir narsani ko'rmadim. Faqatgina tergovchilar kelganidan so'ng kirishi taqiqlangan lentalar, jasad yotadigan joydagi oppoq borda chizilgan qandaydir bir rasm. Menimcha bu meni yiqilgandagi rasm bo'lgan. Menimcha aynan ushbu maxluqning hujumidan so'ng boshimdagi qattiq zarbdan so'ng men shu yerda o'zida vafot etgan bo'lsam kerak. Yana bilmadim. Ammo bir narsani aniq bilaman. Men ushbu maxluq bilan hisob-kitob qilishim lozim. Men uni bugungi tun shu yerda kutaman. Yaqinlarim chuqur bir nadomat ila g'am-anduh bilan dafn marosimini yakunlash uchun qabriston tomon ravona bo'lishdi. Bir pasda olomon tarqaldi. Bir necha soatlar o'tgandan so'ng esa yosh oila kvartira so'rab aynan shu mahallaga tashrif buyurishdi. Afsuski ular ham 18-chi xonadonni sotib oladigan bo'lishdi. Muqaddam ro'y bergan va aynan hozir ro'y bergan voqealarga ham ahamiyat berishmadi. Yosh oila 2 nafar farzandi bor. Mayli, menda shunaqangi bir holat ro'y bergan ekan, hech bo'lmasa mendan keyingi xaridorlarda bunday bo'lmasin. Men shu tunning o'zida yer to'rida ana o'sha maxluq bilan hisob-kitob qilaman. Va shu o'rinda hurmatli tinglovchilarga aytaman. Aslo, aslo bir o'zingiz yer to'laga, qop-qorong'u zax yer to'laga kira ko'rmang.